qanotli xilqatlarni sevaman uchoqlarni qushlarni kapalaklarni bargga aylanayotgan kurtaklarni yaxshilikka yondosh ezgu tilaklarni qanotli qo'shiqlarni kuylarni qanotlangan go'zal orzu o'ylarni parvozga shay şey uchqur xayollarni o'zligingni anglashga qodir chuqur savollarni qanotlar o'zga olamga boshlab ketarlar qadaming yetmagan dunyolarga ko'nglingda porlagan ziyolarga kun bo'yi og'ushidan chiqolmaganing sehrli ro'yolarga qanotlar hayolat olamiga boshlar tafakkur dunyosiga shu sabab bu insonlar hech qachon baxtsiz bo'lishmaydi yengilmaydilar chekinmaydilar qiyin og'ir damlarda irodasi bardoshi metinlashgay ularning sinovlardan hatto qayg'u g'amlardanyuksak parvozga shaylansam sen mening qanotim bo'lgan maqsadim yo'lida hech tinmaganim o'zgacha tamli iforli go'zal bayotim bo'lgin og'ir damlarda ruhsiz qoldirma suyanchim sadotim bo'lgin umidsiz yig'lagan tunlarimda yolg'iz qoldirma najotim bo'lgin sensiz nafas ololmayapman hayotim bo'lgin azizam muhabbatim bo'lgin azizam orzular qanotlangani ishqning qanotlangani bu tuyg'ular qanotlangani so'zlar qanotlangani bu buni his etish uchun shu olamga daxil bo'la olish kerak shu dunyo ichida yashash kerak kurakka emas. yurakka qanot bog'lash kerak qanot shunday go'zal ajoyib bir narsa insonning qanoti bu ong ongigina emas tafakkuri tafakkurigina emas tuyg'ulari va orzulari umidlari ijodkor xalqining yuksaklarni ko'zlashi bejizmas bejizga ilhom parisi qanotli tasvirlanmagan rasmlarda siz ko'rmaysiz o'sha qanotlarni ammo har lahzada his etib turasiz qo'ltig'ingizdan kimdir suyab turganday kimdir ko'tarib turganday kimdir yuksaklikka chorlayotganday tuyuladi. qanot shunday ajoyib bir narsa